Salom hammaga, sizlar bilan yana Shahuz. Bugungi videomizda o'tgan videoda aytgan narsam, o'shani qurgandan keyin o'sha qog'oz chiqarishni aniq qildim. Hozir sizlar bilan birga ko'ramiz. To'xtab turing. Kanalimizda turizmlikda bo'lganimda o'zim bilan obunachilarni tabriklayman. Siz shuncha harakat uchun videoga like bosdingiz, obuna bo'ldingiz va kommentariyaga bir amalab bo'lsa ham yozib ketdingiz. Mana shu videoda agar yana yana 100 ta like yig'ilsa, men bu videoni keyingisini chiqaraman. Ya'ni iloji boricha creeper ferma yoki skelet ferma qilaman. Shunaqa bo'ladi. Golem ferma juda o'xshamadi, bilmayman nimaga. Hayronman, undan ketdik. Men hozir kreativdaman, chunki iflotda narsani qurish vobshim qiyinchilik tug'dirdi. Mana shu narsa qiyinchilik tug'dirdi. Hozir bir stak 6 ta ekanda. Ular o'satdi, men bu narsaga tegib, men bu narsa ishga tushib ketadi va sindirib, men bu ichiga chatdi. Men bu narsani ichiga tashlaydi mana narsani. Keyin shu bilan mana u bitta mana oqib keladi. Ishbaq etaman uchun bu. Shu bilan bizda qog'oz ferma tay. Keyin shuni qilib yasab qog'oz nimaga kerak deyman. Mana biz o'lgur salat yasashga kerak bo'ladi. Keyin videoda adashmasam nima creeper ferma qurish mumkin, bilmadim lekin. Keyin hammaga xayr. Sizlar bilan yana Shahuz. To'xtang, obuna bo'lishni so'rayapman-ku. Shu videoga obuna bo'lib qo'y. Kvar deydi. Garchi hammaga xayr.